Assalomu alaykum, xormeli. Yaxshimisiz? Yaxshilayapsizlar? Shorixon, yaxshimisiz? Yaxshilayapsizmi? Charchamayapsizlar? Hali ishlar bo'yaptimi? Yaxshimi? Ha. An o'g'lim rassinjiq bo'lib qolgan. Ishtahasi ham yo'q, ovqatlar zo'rg'i yedirib, o'qishiga tashab kelyapman. Qanaqa ishlar o'zingizlar? Charchamayapsizlar? Bo'yaptimi? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, ha, rahmat. Charchamayapsizmi o'zingiz? Nima yangilik? Men buyurtma oldim. Ha, voy chiroyli fason ekan, yaxshi ekan bu. Men o'zim chizdim. Ha, o'zingiz chizdingizmi fason? Chiroyli fason. Shundan 30 ta buyurtma berdi. 30 ta. Shuni tez tikib berishingiz kerak. Qancha material ketadi bunga endi 30 taga? Qarang, 100 metr material ketadi. Ha, nechi puldan metr? Metri 40 mingdan. 4 million bo'ladimi? 4 million bo'ladi. 4 million. Tez tikib berishingiz kerak. 4 million pul, 4 million yo'g'u endi. Amallaymizmi? O'sha kunda Dilapam 30 ta dona buyurtma olib ketgan, pulini berdimi? Yo'q, hali berganmi? Olmadim uni. O'shani olish kerak edi. Ha, o'sha ham ancha pul bo'lardi, harna bo'lardi. Uni pulini bergan, bermagan Sevinch biladi. Oldingi buyurtmasini ham pulini bermagandi-da. Hali bu ishchilarni ham pulini berish kerak, shularni ham o'ylash kerak. Ha, shu cho'zg'ilab vaqtida bermayapti-da. Endi yomon gapiray desam, qo'shnim birga oldi berdi qilamiz ancha yildan beri. Opa tezlashish kerak, bunga ham oldi berishimiz kerak. Ancha pul bor unda ham, harna bo'lardi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keldingmi? Qaysiz? Qara, Dilada oldingi buyurtmalari ham puli bor ekan, keyingi mana yaqinligisi bor ekan. Sen olganmisan shularning pulini? Voy, Dilapam menga pul bermadi-da. Hech qanaqa pul bermadi menga. Menga ham bermagan-ku hali. Daftaringga qara, ro'yxatda yozganlaring bormi, shu nima olgani, qo'yganini? Olganlari bor, menga pulni bermaganlar ular. Ay, to'g'ri. Sizga bermadimi? Menga ham bergani yo'q deyman. Sen Sevinch olgandir deb yurimman, senga bergandi. Yo'q, menga bermagan. Hozir qancha, ancha narsani puli bor. Yana bu yerda buyurtma kelibdi, buni olishimiz kerak. Materiallar bor oladigan. Qarang, uyga borsam ham uni bahona qiladilar, buni bahona qiladilar. Chokilar yaxshi emas, o'ti bunaqa ekan, beti bunaqa ekan deb tashidilar-da. Undan boshqa odam yo'qmi molimizni o'tkazishga? U bilan ancha yildan beri qo'shni bizi, oldi berdi qilamizni. Endi undan kecha olmaymiz-da. Boshqa qayerdan topamiz ishonchli boshqa odamni? Qo'shni bo'lgani bilan ish boshqa, qo'shnigarchilik boshqa, koyjon. Yo'q, shunaqa-ku endi. Hayronman, boshim qotib qoldi. Etgin, yana bizlarga buyurtmalar bo'yapti. Pul zarur kerak, material olishimiz kerak. Etgin. Ertaga amallab qilib bering, bilmaysiz bo'lmaydi deb so'ragan. Bitta mijozdan ham pul olishim kerak. Ulardan birinchi olaman, keyin Dilapam oldi. Mana shu pullarni yig' bir nima qilgan qizim. Bo'lib qol, keyin men buyurtmalarni ham hal qilishimiz kerak, materialni. Xo'p, bo'ladi. Voy. Yana ketasizmi? Keyin qachon kelasiz? Voy mani ona qizim. A ketmasam bo'lmaydi, sizlarni boqishim kerak-ku. A ketadi. Albatta qaytaman. Kelaman xadimi. Ketadi-da dadang qizim. O'zi yilda bir marta keladi. Dadangsiz yashab ham o'rganib qoldik o'zi. Asal qizim. Menga qarang. Mundanu katta qizingizga ham tarbiya berib qo'ying. Menga chaqchayib turib gap qaytaryapti. Mana qizim. Menga qara, qiz bolaga ota tarbiya bermaydi, ona tarbiya beradi. Shuni bilib qo'ygan. Tur, eshikka qara, kimdir keldi. Bor qizim, ochvar. Qarachi, kim ekan? Voy, qalaysan? Assalomu alaykum, assalom. Keling. Oyi uydamidilar? Ha, hozir chaqiraman. Oyi? Oye, sizni chaqirishyapti. Bo, kim ekan shu mahalda? Ha, assalomu alaykum. Kesing. Tuzamiz. Yaxshimisiz? Oyim pulga jo'natib yubordilar. Bo. Yana pulmi, Sevinch? Voy, mana sotib oling oxirigacha. Voy, namuncha so'rayverasiz-da, 2 kun o'tmay yugurib kelaverasiz-da pulga. Biz ham mato sotib olishimiz kerak, bilasiz-ku, opa o'zingiz. Menga qaragan Sevinch, ming marta aytibmanda sizlargacha, tikkan mahsulotingizda bir tenga qimmatda. Men uni maqtab-maqtab xaridorlarimga o'tkazib kelaman. Hech qancha pul yig'madim, to'g'risida.
Bunu tushuninglar. Men o'zim bilib olib borib beraman. Eshigimni tayiga kelmasangiz ham. Kerak-da, opa. Bilasiz-ku o'zingiz. Pulsiz ish bitmayapti. Siz ham vaqtida bermayapsiz. Bo'pti, mana shunda turib-tur, azob chiqib beraman. Mana, hech qancha ham yiqqanim yo'q hali. Mana shu borini olib ketaverasiz. Qolganini o'zingiz olib berasizmi? Olib borib beraman, qolganini. Yeb ketmayman. Harakat qila olmay shunga. Ishlaringizni tozaroq qilinglar keyin. Mana qiynalib ketdim, to'g'risi. O'tqiza olmasdim. Bo'pti, kir uyga. Choy ichib olasiz. Mayli, xo'p. Mayli, bo'pti. Rahmat. Yaxshi bo'ldi. Hammasini shilib ketdi. Tashlaymi? Men hamma pulimni shilib ketdi. Barakamni o'chirib. Voy bo'l. Voy ketibsanmi? Faridani qizida. Dunyodagi boy ayolga o'xshaysan. Har ikki kunda kelib pul olib ketadi, toba. O'zim olib borib beraman-ku, sabr qilib tursa. Barakani ham uchirib ketadi. Sen qattan olasan pullarni. Yo'q, qattan olaman. Shularni buyurtmalarini sotaman-da. Menga qarang. Mana shu Miro O'sar qo'shningiz orqasidan-chi, yaqinda boyib ketamiz. Menchi ulardan-chi olamanda 5 baravariga ustiga qo'yib sotaman dadasi. 5 barobar qo'yib sotvaman deysanmi? Vijdon ham kerak odamga. Hozir eshitdim-man, uni ro'zg'ori bo'lsa, seni 5 barobar qo'yib sotgan matoingni oladimi? Yo, ro'zg'origa ishlatadim. Kallangni ishlat ozgina. Qo'ying nasihatingiz, yana boshladingizmi menga? Qilayotgan ishlaringdan odami jahl chiqadi. Men yuklarni olib topadigan bo'lsang, topma pulni. Voy. Qilmay menga nasihatingizni. Yelib yugurib aybim pul topganimmi? Qo'yavering. Sizga ham qarab o'tirmayman. Yaqinda o'zim mashina olaman, bildingizmi? Ol har gapingda mashina, mashina deysan, nima? Olaman. Mashina olchi. Olaman. Mashina olganing deb narsa o'zgararmidi? U ham ko'rib kelganman, bilasizmi? Halol ish bilan olgan mashinani. Mana bordim oyijon, telefon uyiga. Ha, nima bo'ldi? Uyda ekanmi? Menga baqirib tashladi. To'g'ri tikmaysizlar. Hamma narsani chalkashtirib tashlayaptilar. To'g'ri, nuqul shu. Nima deyishim bilmayman. Chokimizni gapi, chokimiz yaxshi, hammasi chiroyli chiqyapti-ku. Ne unaqa deburadi? Yo'q, men ko'rdim, hamma narsa zo'r. Hamma choklar to'g'ri ketgan, hamma narsa zo'r chiqqan. Bilmayman, ularga nimasi yoqmayapti. Balki bizning mollarimiz orqasidan ishlayotgandir, hoyim. Mayli, qo'y qizim, gapirma, unaqa tuhmat qilma, baribir bilmaymiz biz. Bilib bo'lmaydi-da. Voy, o'zlar kelyaptilar. Oyjon, gaplashing. Ha, Farmela. Ha, Dilaxon, keling. Yaxshimisiz? Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshimisiz, Farida? Rahmat, o'zingiz yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Ha, Qaqajon? Mamnoniyatdan yetib kelsang-ku. Ha, bu ham hozir kelib turdi. Keling, o'tiring. Kunning issiqligini. Keling. Ha? Tinchlikmi, Farida? Tong safardan qizingiz boribdi. Yana kamiga butun mahallaga jar solib yurishingizni qarang. Ko'chaga chiqdim, qo'shnimni ko'rdim. Voy, sizni Farida qidirib yuribdi. Faridani ko'rdingizmi? Deydi. Nima, men sizni molingizni yeb ketayotgan joyim bormi? Tikayotgan mana tikuvchilaringiz, mana bu choklariga mundoq qarab turing, mana bu choklarni bir toza tiksin. Umuman o'tkiza olmayapman. Qiynalib ketdim, mana shu molingizni o'tkazaman. Bilasizmi shuni? Tushgan puli tushgandek berib turgan bo'lsam sizga. Nima bu sizni? Rahmatinglarmi menga sizlarmi? Dilaxon, shuncha mollarni pulini bermoqchi emasmisiz endi? Farida, men sizga nima pulingizni bermayotgan joyim bormi? Aytayapman-ku, o'zi qarz havola qilib zo'r o'tkazib yuribman. Ha, birin-ketin yig'ib-yig'ib yig'ilganini berib turibman. Nima qildingiz boshqa? Yo'q, endi ancha bo'lib ketdi-da, orada uzrishlar bo'yapti. Menga ham bu yoqda buyurtmalar berishyapti. Yetkaza olmayapman, Zilaxon. Shuncha buyurtmani sizlarga kim beryapti o'zi? Qaysi ahmoq buyurtma beradi sizlarga? Ja, unaqa yerga urib yubormang, Zilaxon. Berishyapti buyurtma.
Çocuklarımız yaxşı demeyici, mama kızlarınızı sal katlık katlık durayım. Yaxşı da bitkilesin. Dilepe sizge nümayası yok mu yaptı çökümüzde? Oysan aralaşmayın, müştüm diye kız bulup. Hamasi zor ketib otdi, zo'r tikyapman. Nimasi yoqmayapti? A zo'r ketib otgan bo'lsa, bundan ham zo'r qilib qo'yinglar, zo'r bo'lib ketadi yo'g'iga. Sizni maqsadingiz faqat pul bermaslik bo'libdi-da hozir. Nima deganing bu? Qachon sizga pul bermadi? A? Yo'q, men sizni haqingizni yeb ketgan joyim bormi mana? Xo'sh. Olib kelinayotgan narsalar, mahsulotlar sifati zo'r. Ayniqsa bor shu oxirgi olib kelingan mahsulotning sifati juda zo'r. U uni xaridorlari ham ko'paydi. Hali dilayap olib keladigan mahsulotlar. Ha, xuddi shu oxirgisi, undan oldingisidan, undan oldingilar uncha emas, lekin oxirgi olib kelingan mahsulot juda zo'r. Bozor bo'lib bo'ldi u qanaqadir mahsulot. Buyurt u mahsulotga buyurtmalar ham ko'payib ketdi. Qo'shni respublikalardan ham telefon qilib bu mahsulotni so'rashyapti. Hech hisob-kitoblarni ko'rdingizmi? Qaradim, hisob-kitoblarda o'zgarish bor qanaqadir. Bu opa oxirgi tovarini lekin juda qimmat tashlab ketdi bizga. Hech bir foyda bo'lmadi bizga. Bu opa dallol bor. Bu o'rtada juda ham katta pul ishlaydi bu. O'zimni tikuvchilik sexim bor deydi-yu, gaplari yolg'on menimcha. Opani chaqir. Shu oxirgi mahsulotlarni kimdandir tiktirib zakazga oladi. O'shani tekshiramiz. Alışveriş yapsın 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 Yaklaşarız. Ha, Şahrixon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz, yaxshimisiz. Ishchilarimiz kelmadi. Bittasi tashab ketdi hozir. Oylik bo'lmaganiga ketishdi hammasi. Tezlashtirib qilib berishimiz kerak-da. Aytib tushuntirib turmadingizmi? Yetdim, tushunmayapti hech kim. Yaxshi keldingizmi opa? Voy xudoga shukr. Charchamayapsizmi? Xudoga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Endi sizni chaqirishimizdan maqsad opa sizga juda katta buyurtmamiz bor. Bo'ldi. Qancha buyurtma bor? Endi uni qanchaligi muhim emas, siz buni bajarishga qodirmikinsiz? Vaziyatni o'rganishim kerak ekan. Siz sehingiz kattami, opa? Ha, bo'ladi. Bajaramiz, imkon qadar tezlashtirib bajarib beramiz. Bu yoqdan hech ham xavotir olmanglar. Siz o'sha sehingizga boring. Tikuvchilaringiz bilan gaplashing. Uni bajara olamizmi, yo'qmi deb so'rang. Ana undan keyin bizga xabarni bering. Bo'ldi, men unda bora qoling. Hoziroq boring. Vaziyatni o'rganib xabarlashamiz. Bo'ptimi unda? Siz vaziyatni biling, keyin u yoqni kelishib ketaveramiz. Oldindan to'lovlarini ham qilamiz, xudo xolasa. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Buyurtma bajarish bizning vazifamiz. Hammasini qilib beramiz. O'zi qaysi mahsulotimizdan buyurtma qildingiz? Oxirgi olib kelgan mahsulotingizdan. Voy, sizlarga ma'qul tushdimi shu? Hammaga ma'qul tushdi. Voy, o'zi ham brend mahsulot bo'lib ketdi-da u. Gapiyu, men hozir boraman. Tez vaziyatni o'rganaman, xabarlashamiz. Rahmat sizga. Xo'p, sog' bo'ling. Borgin kuzat. Qatga boradi. Lekin ehtiyot bo'l, ko'rmasin, o'zi bilmasin. Thank you.
Feride. Bilal Ali. Yakışmısınız? Yakışmısınız. Yakış geldiniz mi? Çarçama yapsınlar mı kızlı? Büyürtme alabilen ha? Ha. Ha geldim. Hani makbuttur sıra yendi. Ne makılardım? Hiç misin? Namınca bu. Sulup kapsız. Kayfiyatı izlemiyor. Dilahon, qattan kayfiyatim bo'lsin. Siz bergan buyurtmalarni o'ylab o'tiribman. Mana bugun ishchim bittasi kelmadi. Oylik maoshini berganim yo'q hali. Qattan xursand bo'laman. Men sizga yana buyuk qat ko'tib buyurtma olib kelib o'tiribman. Bugun Farida. Qattan u qatta buyurtmangiz qattan qilib beraman. O'zi oldingi buyurtmalarga xolamdan pul olib, qarz olib qilmoqman-ku, bu yog'ini qattan qilaman. Menga qarang. Agarchi mana shu choklarni toza tikib, hammasini joy-joyida qilib qo'ysanglar-chi, buyurtmalarni hamchi vaqtida bajarib, xaridorga vaqtida yetkazsangiz, pulini ham vaqtida olasiz, oyligini ham vaqtida berasiz. Hamma gap o'zingizda. Voy, ana yana qizishib ketaman, yana gapirib qo'yaman shunaqa. Voy, ming marta aytaman sizga, ming marta aytaman. Men yana bugun sizga katta buyurtma olib kelib o'tiraman, Farida. Tushunmadim, toba, nuqul molimiz yerga urasiz. Yergurgan, yergurgan. Yana hozir mana katta buyurtma oldim deb gapiryapsiz. Siz hech gapingizga to'g'ri kelmaydi, to'g'ri. Ha, endi maqtab, o'tqizib, masalan, shuncha yordam berib, gullab yashnasin shuni mana shu korxonasi desam, kichkina korxonalarni men katta qilish bilan yugurib yurgan bo'lsam, nima degan gapingiz bu? Yo'q, endi baribir molimiz yomon bo'lmasa, agar shuncha o'tqiza olmasdi-da, Dilaxon. Salim doğanı gapirin. Siz o'zingiz ham o'tkaza olmaysiz, meni mahoratim bildingizmi? Men shuni o'tkazib yuraman. Yo'q. Yana men sizga bilasizmi, qancha buyurtma ko'tarib keldim. Sizning mahoratingiz emas, bizning mahoratimiz bo'ladi. Chunki molni biz sizga chiroyli qilib tikib beryapmiz. Choklarimiz hammasi joyida. Buyurtmangizga qattan pul olaman. Pul yo'q-ku unga. Qachon qarsa pul yo'q edi sizlarda, nima unaqasizlar? Voy, to'g'ri qildim-ey. Pul aylanib turgandi-ku. Qatta aylanadi, Dilaxon, shuncha chiqargan mollarimizni puli yo'q, hammasi sizga bog'liq. Sizdan pulni vaqtida olib kelsangiz, biz ham sizga buyurtmangizni vaqtida qilib beramiz. Endi hamma chiqayotgan, hammasini olib ketmayman. Orada bordi-ku. Beryotgan. Bor, lekin eng ko'pi siz olib ketasiz, Dilaxon, sizga beraman eng ko'pini. Xo'p, xo'p. Menga qarang, Farida. Meni uyda ozgina yig'ib qo'ygan pulim bor. O'shani sizga berib turaman. Tez-tez buyurtmani bajaramizda, tez-tez pulni aylantirib, ish yo'lga qo'yish kerak. Menga qarang, Dilaxon, boya pulim yo'q deb turdingiz-ku, qattan pul paydo bo'lib qoldi sizda endi. Menga qarang, Farida, nima men bitta sizlarni shu tikuv korxonachingizga qarab qolgan joyim bormi? Bitta sizning molingizni sotamanmi men? Xudoga shukr, o'zim boshqa bizneslarim ham bor, yig'ib qo'yganman ozgina. Bo'pti, men pulni chopib beraman, berib turaman. Tezlashtiring qizlaringiz ham tez-tez. Tez-tez ishlatsin. Chaqqon bo'lsanglar o'zingizlarga ham yaxshi qizlar. Mayli, olib keling, bir gap qilarmiz. Bo'pti, mayli. Yaxshi boring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Olmaylar, charchamayapsizlarmi? Rahmat, kelinglar. Ha, shundan edi, aka, shundan edi. Bu Tojikistondagi klientda telefon qilib so'ragan-a, mashinada. Ha. Sizlarni tanimayman, o'tiribman. To'g'ri, siz bizni tanimaysiz. Lekin biz sizni juda yaxshi taniymiz. Ana shu mahsulotlar siznikimi? Ha, bizatgan. Shu mahsulotlaringiz orqali sizni taniymiz. Bu mahsulotlar juda bozorbop mahsulot bo'lgan, to'g'rimi? Hali ham buni talab qilishayotganlar ko'p. Hali ham telefon qilib o'sha mahsulotdan olib kelib beringlar degan odamlar ko'p. Lekin qoyil qolish kerak-a, Mardon, shunaqa kichkina joyda shunaqa bir chiroyli mahsulotlarni chiqarishgan qoyil qolish kerak. Sizlar o'zi nima ish qilasizlar? Biz ham sizga o'xshagan tadbirkormiz, opa. Ha, unda men shu mashinalarimni sotmoqchi edim. Tikuvchilik kiyimlar chiqarsanglar, sizlarga ham kerak bo'ladi shu mashinalar. Biz tushunmadik, nimaga sotmoqchisiz? Ishchilarimni, oilalarini qilib bera olmadim. Keyin mendan olib ketgan mijozlar pulini vaqtida qilib berishmayapti. Qarzlarga botib ketganman, ishchilarimni ham maoshlarini bera olmayapman. Shunga yig'ishtirib yopib qo'ya qolay deb o'tdim-da. Siz hali bu narsalarni sotishga shoshilmang. Biz siz bilan yangi mahsulot chiqarish uchun shartnoma qilish uchun keldik. Sizga buyurtma berish uchun keldik. Mana bu qizim, bu shogirdim, ishchilarim ham ketib qolgan, maoshlarini bera olmaganimdan.
hozir sizni aytayotgan taklifingizni qilib bera olmayman de. Sizga biz moddiy tarafdan ham yordam beramiz. Shartnoma qilamiz. Bizni qo'limizda naqd pul bor, naqd pul beramiz. Pul? Albatta. O materiallarni o'zimiz olib kelib beramiz. Bilmasam, unda ketgan ishchilarimni qaytarsam, balki siz aytgan ishni qilarmiz davom ettirib. Albatta bu ishni qilishimiz kerak, chunki sizning mahsulotlaringizga talab kuchli. Nafaqat o'zimizda, qo'shni davlatlardan ham bizga telefon qilib, hozir buyurtma berishyapti, aynan shu mahsulotdan. Shuning uchun siz davom ettirishingiz kerak. Mana bu 30 million so'm pul opa. Bu pul bilan ishchilaringizning oyligini berasiz. Xudo xolasa qarzlaringizdan ham ancha qutulib qolasiz. Endi materiallarga kelsak, matolardan xavotir olmang, o'zimiz yetkazib beramiz. Buyurtmalarimizni hisob kitobini yana alohida qilamiz siz bilan. Manzilingizni-ku ko'rdik opa. Endi bu yo'q Mardon, biz hamkormiz. Telefon qiling. Xudo xolasa ofisda ko'rishamiz. Lekin ishni bugundan boshlashingiz kerak. Sizdan iltimos, ishchilaringizni chaqiring. Biz hozir borib matolarni jo'natib yuboramiz. Bir haftada tayyor bo'lishlari kerak mahsulotlarimiz. Siz bilan shartnoma tuzamiz. Hammasi qonuniy bo'ladi. Siz hech ham xavotir olmang. Hamma narsa qonuniy, hujjatlashtiramiz, shartnoma qilamiz. Faqat sizdan bitta iltimos, hozir ishchilarni chaqirib ishni boshlashingiz kerak. Bir haftada bizning mahsulotlarimiz tayyor bo'lishi kerak. Buyog'iga buyurtma olmaymiz sizdan. Nimalar deyapsiz? O'zingizdan o'zingiz, ha? Endi mana shuncha pullarimni berib turgan pullarimdan foydalanib, siz hali bizga pullarimiz berganingiz-ku? Qattan berasiz. Shuncha olgan buyurtmalaringiz pulni hali sizda yotibdi. Qo'ying-e, kap-katta ayol, uyaling-e, yolg'on gapirishdan. Butun mani mehnatim, butun mani yugur-yugurlarim bilan shu darajaga keldingiz-ku? Bo'lmasam qattan keldi mana shuncha qiz. Ha, boshqa buyurtmachi topdik. Endi o'sha bilan ishlaymiz. Pullarni ham vaqtida oldindan beryapti. Yaxshi ishlayapmiz. Yaxshilik bilmagan. Qo'ysangiz-chi, qancha buyurtmalarimizni olib ketib, pulimizni vaqtida berganingiz yo'q. Qancha kutib ishlarim to'xtab qoldi. Ishchilarim ketib qoldi. Oylik maoshini ham vaqtida bera olmadim. Endi kel, bunaqa deyapsiz. Menga qarang, uyaling. O'zingiz uyaling. Siz o'tib ketib o'rar ekansiz-da. Qo'ysangiz-chi, o'zingizdan boshqa hamchi. Mani boshqa bizneslarim ham tiqilib yotdi, qarab qolgan joyim yo'q. Lekin qarab qo'ying. Endi mana yaxshilik kutmaysizlar. Mayli, o'sha bizneslaringizga bora qoling. Yaxshilikni bilmaydigan ayol ekansiz. O'zingiz ham shu bundan qolishmaysiz. Hali ko'rsatib qo'yaman masallarga. Qarab turlaring. Mahsulotingiz ham boshingda qolsin. Qo'lingizdan kelganini qiling. Qilaman. Yaxshi bo'pti. Hammasi mana shu Faridani deb bo'ldi. Mash Faridani kasriga ishim ham yurishmay qoldi. Hali qarab turdim. Alo. O, kim bu? Qaysi shifoxonadamiz? Qaysi? Ha, tinchlikmi? Nima? Qanaqa avariyaga uchraydi? Nimalar deyapsiz o'zi? Voy. Voy. Voy, menga qarang, ular xorijga ketish kerak edi-ku, nimalar deyapsiz o'zi? Birinchi kasalxonadamisizlar? Hozir yetib boraman. Endi shukurgulik ham bormidi, a dadasi? Ko'zingiz qatta edimda, ko'zingizga qarab haydamaysizmi? Xayolingiz joyiga qo'yib. Qara. Hozir shu gap odamga sig'adimi? Sani qilgan ishlaring mana menga urib turibdi-da. Ey, bu bolani ahvoli qanaqa ekan? Bordingmi, gaplashdingmi oilasi bilan? Bordim. Gaplashdim.
Nima gap? Tag'inam, xudo bir asrabdi-da, qarang. Qayoqdan topaman men endi shuncha pulni? Voy sizga 10 sona yotib olib top. Gap pulda emas, seni bolani turini qoldirish kerak. Yosh bola edi. Axir ko'rdim ku nima bo'lganini, uni mendan battar bo'ldi-ku. Shu kungacha topding-ku, top yana, topasan, top kel, ayib menda. Boshingizga ish tushsa, qaysi tanishingiz keladi? Qiziq gapirasiz. Menga qara, onasi hali uylanmagan yigit ekan. Uni hayoti oldinda. Menga qara, agar shu pulni topmasak, mana shu yerdan to'g'ri qamoqqa olib ketishadi. Shu yetmay turdi o'zi menga. Shu tashvish yetmay turdi menga. Sizku yotibsiz mana. Men qaysi ish qoqib pul so'rab yuraman endi. O'zi bir yildan beri topishimda ham halovat yo'q. Bir barakam yo'q. Endi mana bu narsa chiqib turibdi, qarang. Bu barcha ko'rguliklarni barchasida meni mana shu och ko'zligim, nafsimni tiya olmaganim sabab bo'ldi deb aytaman. To'g'risi, mana shu qilgan ishlarimdan afsusdaman. Shundan keyin sizga qarz beradigan odam topildimi? Bilasizmi? O'shanda erim qamalishiga azgina qolgan payt edi. Hammadan pul so'radim, qidirdim, topa olmadim. Hattoki eng yaqin jigar bag'irlarim ham pul bermadi. Topa olmadim. Unga yugurdim, bunga yugurdim. Lekin mana shu qo'shnim ishlar yurishib, sexlari katta qilib, ishchilari ko'paygan bir paytida aynan menga kerak bo'lgan pul unday bor edi. Unga ham borib pul so'rashga yuzim yetlamadi. Shuncha ko'rgilikni qilgandan keyin borib so'rashga to'g'riroq uyaldim. Bugun shifoxonaga borganingizni ko'rib xo'jayinim ham voy hammasi iziga tushib ketibdi. Gina qudratlar ham unutilib ketibdi deb o'ylab qolsa qursam gapirmoqdi. Ha, shunaqa deb qo'ya qoldim, nima deyman endi? Endi shu ahvolda yotgan edim. Mayli, Dildoraxon, siqilmay, o'ylamay. Shu xo'jayiningiz nima o'ylagan bo'lsalar, xuddi shu bo'ldi. Gina qudrat yo'q o'rtamizda. Dildoraxon, men hamma narsadan xabarim bor. Nega mendan so'ramadingiz? Farida, butun qarindosh urug'larim ham qolmadi, tanish do'stlarim ham qolmadi. Yaqinlarim, qarindoshlarim, jigarlarim bermagan pulni qayoqdan begonalardan so'rayman, ayting. Axir Dildoraxon, men sizga begona emasman-ku. Bir joyi qo'shnisi bizi, opa singildek bizi. Meni oyoqqa turgizgan siz bo'lasiz. Ishlarimni boshidan siz turdingiz. Siz orqali mana shu darajaga yetdim, Dildora. Oy, qayoqda Farida? Yetishgan bo'lsangiz, o'zingiz mehnatingiz bilan erishdingiz. Sizni oldingizda ham ko'p o'zimni aybdor sanayman, to'g'risi. Agar dilinglarni og'ritgan bo'lsam, meni ham kechiringlar. Balki Alloh meni shunga jazolagandir. Mana shu siz so'ragan, kerak bo'lgan sizga summa pul, mana shuni oling. Oling. Mashina shu ishlating, kerak anaqaga bering. Xudo xolisa xo'jayiningiz oyoqqa turib ketsalar, mayli o'shanda qaytararsiz. Men hozir mindan roziman. Oling shuni hozir ishlating. Axir katta pul ku Farida. Dildora, otasiz farzand boqishi meni boshimdan o'tyapti. Siz hech narsadan siqilmay mana shuni olib, xo'jayiningiz xudo xolisa uyga sog'-salomat chiqqanlar, bolalaringizga bosh bo'lib, o'zingizlar birga bolalaringizni uy joylik qilib, to'y xashablarida birga bir yuringlar xudo xolisa. Ishonasizmi shu paytda qanaqa holatda edim? Yaqinlaringdan kutgan narsani o'sha sen yomonlik qilgan inson beg'araz berayotganini ko'rib yig'lab yubordim. Mana shu ko'rsatuvdan foydalanib, qo'shnimdan yana bir bor kechirim so'rayman. To'g'risi, vijdonim o'sha payt qanday yo'l qo'ygan, boshiga musibat tushganda qanday men pul ishlaganimni eslasam, hozir juda uyalaman. Mana shu hikoyamdan ko'rayotgan insonlar bir mulohaza chiqarib, adashayotgan bo'lsa yo'llardan qaytsin deyman. Qilgan ishimdan afsusdaman. Yon qo'shni, jon qo'shni degan gap bor gap. Bizning odamiyligimiz ham ana shunday qo'shnichilik bilan bog'liq. Bugun opaning hikoyasidan o'zingizga kerakli xulosa chiqardingiz degan umiddamiz. Yana kelasi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha omon bo'ling.